Bu yoqqa cho's. Hali senmi meni buyumlarimga tegadigan? Qaytar. U meniki. Buvim sovg'a qilgan. Qilgan ishing uchun hali afsuslanasan. Dadamga aytib adabiyni berardim-u, lekin yoshligimdan bechoralarga ozor bermaslikka o'rgatishgan. Yana ozroq o'yinini tomosha qilishga majburman. Buvimni sovg'asini ham olaman hali. Siz bilan vaqtinchalikka xayrlashishim shart. Undan xafa bo'lma. O'zi boylar shunaqa tannoz bo'lishadi. Hammasi ham tannoz emas. Masalan, James Jack juda ham yaxshi inson. O'zingni ham mashinang bormi? Yoki faqat qo'riqchilar bilan yurasanmi? Uying ham saroy bo'lsa kerak, bizni ham olib borasanmi? Albatta olib boraman. Anu kelayotgan kelishgan yigit kim ekan? Yil yakunidagi bahoyinga aralasha olmayman, tushunsen-chi? Saymonmi? Kollejimizni eng oldi talabasi. O'zi ham hamma qizlarga orzusi. Voy, anu ovsarni qara, to'g'ri yurishni ham bilmaydi. Dovdiramay ket. Shunaqa ham omi uquvsiz bo'ladimi? Sharmanda. Ataylab Saymonni ilintirish uchun uyushtirdi menimcha. Sen badbasharaga qararmidi? Meni kechirasiz, ozroq telefonga chalg'ib qopman. Yomon yiqilmadingizmi? Hech qisi yo'q. Ozroq shoshayotgandim, ko'rmay qolibman. Sizni oldin ko'rmaganman. Kollejimizga yangi kelgansiz shekilli. Ha, shaharchaga yaqinda ko'chib keldik. Ismim Eliza. Meniki Saymon. Tanishganimdan xursandman.